Hammasalom, bola hozir o'yinimizni qilsak chiroyli. Hammasalom, eshitgan bo'lsanglar, bugun biz Squid Game kamera o'yini, ya'ni o'zbekchasi kamera o'yinidan bo'lib o'tib ketib, g'olib bo'lib 1 million dollarni qo'lga kiritishimiz kerak. Sizlar Asilbek kanalimizga obuna bo'linglar, подписка bosinglar. Tezroq biza 100 ta 1000 ta bo'lishimiz kerak. Let's go, my bola. Evet. Okay. Tezroq, mana shu hozir tashlanglar, tezroq. Videomizdan boshlashdan oldin kanalimizga подписка, videomizga like bosish esingizdan hech qachon chiqmasin. Let's go, bolalar. Buni yozib bering. Yo'q, buni yozib beramiz. Yo'q, bir yozib beramiz. 8 ta bo'ldi. Tezroq boshlasa ekan, bular ham. Let's go. Let's go. 100 ta. Tezroq 100 ta yig'ilsa, yoki sekund tugasin. O'yinga birinchi o'yinda olsak, video boshlamay запись ko'p bo'lib ketmasin. Bola bizani qayergadir teleport qildi. Hozir vaqtimiz tugadi. Qayerga teleport qildi? Hozir ko'ramiz, nima bo'lyapti. Ko'ramiz ham. Давайте ko'ramiz. Yo'q, 259 Robux. Odam bo'lib o'ynaymiz. Biz chunki bu 100 ming 1 million dollarni qo'lga kiritib olib ketishimiz kerak. Let's go, bolalar. Kanalga obuna, videoga like esdan chiqmasin. Biz ham tezroq 100 ta bo'lishimiz kerak. Ochilsa, mana players deyaptimi? Vaqt aytyaptimi? Ketdi, ochilgandan chopamiz. Ana ochildi, ketdi. Mana hamma chopadi hozir. Eri bosamiz, Tish ketdik. Tish. Boshida shuncha odam edi. Endi oxirida ko'ramiz nima bo'lishini. Boshida shuncha odam bo'larkan. Oxirida. Bitamizda 15 minut 15 minutdan oshib ketsa, qo'ymay 15 minutdan oshib ketsa, kesaman bir xil joylarni, kessam endi uzr so'rayman sizlardan. Kesilgan bo'ladi. Let's go. Tezroq boshlansa ekan o'yin. Oy, opacha bor ko'klik o'tgan o'ziga bitta. Nima kiyim bunaqa? Qisilib qolganmidi kiyimi? Boshlaysalarchi, tezroq boshlanglar. Biz kutib qoldik. Ham biz qara. Biz ko'rmadik, topolmadim. Mana hammasi ketdi. Red light. Kiymadim. Red light desa qo'yaman. Uy. Uy. Ana qiz birinchi marta ketyapti. Biz uchinchi ketdik. Ana ketdi uka. Bekor yugurding. Ana. Baribir ular oy. Mana keldi biza bola. Biza ezimiz, keyin ular video ko'p minut bo'lib ketmasi uchun ikkinchi o'yinni birdan qilib video olaman. Давайте. Zarb to'la. Qanaqadir ovoz berish boshlandi bola. Biz ovoz berishimiz kerak ekan. Ketaveradi. O'yinni to'xtatamizmi, stop yoki davom ettiramizmi? Bizga pul kerak. Biz shu uchun o'ynayapmiz. Let's go, davom ettiramiz biz. Let's go. Let's go. Ochil sim. Sim ochil. Sim ochil. Pul qo'shildi. Yaxshi, biz foydamizga. Yaxshi. Voy, ana ketdi bizning bittasi. Ana sakrab o'tib ketdi o'zi. Yo'l tanlamas ekanda. Tiksa, uchinchi bo'lib keldi. Oy, uchinchi. Ikkinchi o'yinimizga uchinchi bo'lib keldi. Ochildimi? Oy, ochildi. Yomon qotirib olishimiz kerak bola, eng osoniga. Qiyin biz kerak emas, yutqazsak. Biz hech o'ynayman shunaqa. Olsa like, obuna bosamiz. Let's go, bola. Hamma shunga tursa-da. Nima unga turyapman? Mana shu turaylik. Pak shosondir. Ha, shoson. Unga turamiz. Yo'q, unga turaylik. Ha, shu turaveraylik. Nima qilibdi? Bunga o'tamiz, bunga o't, mayli bunga o't. Nima berildi? Nima berildi? Nima berildi? Нормальный narsa berilgan bo'lsa, iya, yana shu ekanda. Qitirlab ketsa, biz 1 million dollar olib ketishimiz kerak. Voy. Xolos, qo'rqyapman. Eshikani qanchanda eshikani qimirlatib yuborsam, qo'rqyapman. Voy, блин! Ozgina qoldi-ku, bolalar, yana ozgina tegib ketsa. Oy, oy, titrab ketdi. Oy, qo'rqib ketibman. Qo'rqib ketibman. Let's go. Biz hozir, xullas, keyingi o'yin video olaman, chunki videomizga ko'p minut bo'lib ketmasin shunaqa ya. Let's go, shunaqa yana ovoz beramizmi? Yebo, yana ovoz beramiz ekan u. Bizda har doim pul tarafdori bo'lamiz. Pul kerak bizga, chunki pul. Pul kerak. Pul. Keyingi o'yindan hozir video olasan. 6, 5, 4, 3, 2, 1 bo'lsa, ne tezroq. Bizga pul kerak, tezroq pul olishimiz kerak. 1 million dollarni obunachilarimga berishim kerak man. Bos, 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 eshikni och, harflar. Shuni och, pulni qo'shib nima qilar? Mayli, unchalik ko'rsatyapmang shuni, o'zimiz ko'ryapmiz, ko'zimizda bor. Error. Otishma, o'lish. Voy, qochinglar, qochinglar, bola, bola, bola. Urma mani, urma mani. Urma. Urma mani. Urma. Urmalaring. Urganing harbsan. Jon olsin. Jon olsin. Uy. Bola omad tilab turinglar, o'lib qolmang. Bola omad tilab turinglar. O'lib qolsang nima o'lsam bilasizlarmi, videomizda tugaydi hozirda o'zida. Men nima bo'lishini bilmasdan videoda ko'rishinglar mumkin nima bo'lishini. Urmasin birorta harfga. Odamlar o'liklarmi? Hey, urma mani. Ona bile. Harom. Nima yana urasan? Nima uradi hozir? Nima qilay endi? Nima qilay hozir? Bo'ldimi? Jigami, chiqib ketaveraymi? Ha, o'lmadimmi? O'lmadimmi? Uy, o'lmamiz bola. O'lmamiz. Like, podpiska o'lmaganim uchun. Ko'rdilaring, akalaring qanchalik omadli. Like, podpiska shu uchun. Like. Ko'rdilaring, o'lmasdan o'ynayapman. Halol. Voy, tushib ketdim. Oy. Oy, o'zi teleport qilsang kerak bo'lsa. O'zi teleport qilsang. Biz pastda turamiz, o'zi teleport qiladi. Biz oynaga qarab sochlarimizni tuzatib olaylik. O, bunday друзья olaman. Men aytganman obunachilarni, keyin любой друзья olaman. Oldik. Vaqt o'sha o'zi teleport qilsin kerak bo'lsa. Qanaqa o'yin? Arqon tortish bo'lsa kerak. Arqon tortish. Yes. Yaxshi jamoadan bo'lish kerak, kuchliroq, yaxshi o'ynaydigan. Videomizda 9-daqiqa, 16 minut qoldi. Qaysi jamoa kelib qoldi? Tortinglar, tortinglar, o'lib qolmanglar. Men emas, tortinglar, pulni bosinglar, pul kerak bizga, pulni bosinglar. Tortinglar, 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 tortinglar. Ana. Tortinglar dedim-ku, блин. Tortinglar dedim-ku endi. Блин, tortinglar dedim-ku. Tortinglar dedim-ku, nima tortmadinglar? Bitta o'zim qolib ketdim-da bu yerda. Videoda nima bo'lsa o'zinglar bilasizlar. Chunki sizlar ko'rib turibsizlar. Tortinglar dedim-da bularga. Nima qilamiz? O'ldimmi? Chiqib ketaveraymikan? Nima bo'ldi? Bo'ldi, o'ldik-da biz. Mayli, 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 afsuslanmaymiz. Afsuslanmaymiz. Oldi ya. Chiqib ketdi ya. Chiqarib yubordi bizbetlar bizani. Agar sizlarga videomiz yoqqan bo'lsa, kanalimizga obuna, videomizga like bosish esdan chiqmasin. Iltimos, 100 ta bo'lib, iltimos. Sizlardan kutib qolaman, iltimos deb 5 man yuzimni yopib qo'ydi bu. Xayr hammalarga, красавица, красавица.